İçki işlər Vazirliginin tegishli ko'rsatmasi hamda Andijon viloyati İçki işlər boshqarmasi boshlig'ining tegishli farmoyishiga asosan İçki işlər organlarining barcha xizmat sohalari hamkorligida giyohvandlik, psixotrop va kuchli ta'sir etuvchi dori vositalarining noqonuniy muomalasiga qarshi kurashish, shuningdek, taqiqlangan o'simliklarni yetishtirilishini oldini olishga qaratilgan giyohvandlikka qarshi kurash dolzarb boyligi doirasida bir qator profilaktik ishlar olib borilmoqda. Joriy yilning 17-oktyabr kuni Andijon İqtisodiyot va qurilish institutida talaba yoshlari bilan o'tkazilgan davra suhbatida asr vabosidanilgan giyohvandlik illatining bugungi kunda jamiyat hayotiga ko'rsatayotgan jirkanch ta'sirlari, unga qarshi olib borilayotgan kurash hamda giyohvandlik bilan bog'liq jinoyatlarga jazoning muqarrar ekanligi xususida atroflicha so'z yuritildi. Targ'ibot tadbiri davomida giyohvandlik, psixotrop va kuchli ta'sir etuvchi dori vositalarining zararli oqibatlaridan ogohlikka chaqiruvchi maxsus videorolik namoyish etilib, ishtirokchilar ajal og'usi to'g'risida ko'plab ma'lumotlarga ega bo'ldilar. Ochiq muloqot tarzida o'tkazilgan davra suhbatida yoshlar o'zlarini qiziqtirgan masalalar bo'yicha savollar berishib, mutaxassislardan atroflicha javoblar olishdi. Biz talabalarga kelajagimizga ziyon bo'lgan narkotik moddalar, psixotrop moddalar haqida tushunchalar berilib o'tildi. Bugungi uchrashuvdan o'zimizga kerakli ma'lumotlarni oldik. Men tegur yoshlarga shuni so'rab qolardimki, bu og'uvda qurboniga aylanmaslikda va bu og'uga qarshi kurashlikda birdamlikni so'rab qolardi. Bu kabi tadbirlarni o'tkazishdan asosiy maqsad yoshlar orasida giyohvandlik va psixotrop moddalar bilan bog'liq jinoyatlarning sodir etilishini oldini olish, aholini bu borada ogohlikka chaqirish hamda joylarda bevosita yoshlar bilan ishlaydigan mas'ullarni giyohvandlikning profilaktikasi borasidagi bilimlarini oshirishdan iboratdir. Hozirda bu kabi targ'ibot tadbirlari davom ettirilmoqda.